Hurmatli fuqarolar, Samarqand shahrida Shanghay hamkorlik tashkilotining navbatdagi sammiti bo'lib o'tadi. Shu munosabat bilan Samarqand shahriga chet mamlakatlardan rasmiy mehmonlar tashrif buyurayotganligi hamda tayyorgarlik ishlari olib borilayotganligini inobatga olib, joriy yilning 14, 15, 16 sentyabr kunlarida Samarqand shahriga rejalashtirilgan sayohatingizni boshqa kunlarga qoldirishingizni tavsiya qilamiz. Mazkur tadbir jarayonida tez tibbiy yordam hamda favqulodda vaziyatlarda xizmat ko'rsatuvchi transport vositalarining harakati cheklanmaydi. Tarixiy ahamiyatga ega oliy darajadagi uchrashuvni ko'tarinki kayfiyatda o'tkazish uchun yuqoridagi noqulayliklarni to'g'ri baholab, jamoat tartibini saqlash, harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida xizmat olib borayotgan huquq tartibot xodimlarining tavsiya va ko'rsatmalariga rioya etishingizni so'rab qolamiz.